ikki ming yigirma ikkinchi yil yanvar oyi uchun namoz vaqtlari o'zbekiston musulmonlar idorasi tomonidan tasdiqlangan taqvim asosida tuzildi taqvim toshkent vaqti bo'yicha tuzilganligi sababli toshkentdan boshqa viloyatlardagi vaqtlar farqi quyidagi jadvalda keltirildi eslatma sifatida aytib o'tamizki quyidagi jadvaldagi vaqtlar toshkent vaqti bo'yicha tuzilgan toshkentdan boshqa viloyatlardagi vaqtlar farqi bundan oldingi sahifalarda keltirildi azizlar bizda bir sizni xursand qiladigan yangilik bor agar xabaringiz bo'lsa bizda har oyda bir yangi guruhlar ochiladi ya'niki 'shu qur'oni karimni noldan boshlab ya'niki harflardan boshlab to tajvid qoidalarigacha to'liq holatda o'rgatiladigan har oy guruhimiz ochiladi u guruhda siz qur'oni karimni noldan boshlab xudo xohlasa bemalol o'qish darajasigacha yetsangiz bo'ladi agarda siz qur'oni karimni noldan boshlab o'qishni o'rganmoqchi bo'lsangiz bizni telegram guruhlarimizga bemalol qo'shilib guruh bilan birgalikda o'rgansangiz bo'ladi biz telegram manzilimizni mana ekraningizda ko'rib turgan manzil orqali kirishingiz mumkin yoki bo'lmasa biz telegram manzilimizni manzilini video ostida qoldiramiz bemalol guruhga qo'shilib quron o'qishni bemalol guruh bilan birgalikda o'rgansangiz bo'ladi hozir bizda qabul davom etyapti oltinchi yanvargacha oltinchi yanvardan boshlab darslarimiz boshlanadi agar siz yettinchi sakkizinchi yoki bo'lmasa yanvar oyidan keyin ko'rasizmi yoki yanvar oyida ko'rasizmi istalgan mahal telegram guruhga qo'shilib bemalol yetib olsangiz bo'ladi darslar kuniga bir mahaldan bo'ladi oltinchi sanadan lekin like, boshlanadi hozirda bir ming besh yuztadan oshiq odam qo'shilibdi birinchi dekabr ma'lumotiga qaraganda oltinchigacha xudo xohlasa ko'payshib qolamiz oltinchi yanvar sanasidan boshlab xudo xohlasa birinchi darsimiz bo'ladi siz qaysi sanada shu videoni ko'rishingizdan qat'iy nazar shu videoni ostidagi manzilga kirib yoki bo'lmasa ekrandagi ushbu manzilga kirib bemalol bizni guruhda qur'on o'qishni o'rgansangiz bo'ladi biz yana namuna sifatida birinchi darsni hozir namoyish etamiz agar sizga yoqaydigan bo'lsa bemalol guruhimizga qo'shilsangiz bo'ladi eslatib o'taman darslar noldan boshlab batafsil o'tiladi assalomu alaykum aziz dindoshlar bugunda arab tili harflarini yozishni hamda o'qishni o'rganamiz bugun bittagina belgini o'rganamiz dastlab chunki birdan harflarni boshlay olmaymiz dastlab harflarni boshlashdan oldin bitta ikkita dars de bitta ikkita belgilarni o'rganib olamiz bugun o'rganadigan belgimiz mana d harfini ustida turibdi quyidagi cho'pchani o'rganamiz mana bu cho'pcha shu harflarni ustida keladi arab harflarini ustida masalan dni ustida kelyapti mana xni ustida tni ustida b ni lni har doim ustida keladi hamda birinchi ostida turgan harfni o'qiysiz masalan d bo'lsa d ni o'qiysiz keyin cho'pcha o'qiladi cho'pcha a deb o'qiladi har doim harflarni ustida keladi hamda a tovushini beradi o'zbek tilidagi misol uchun qarang bu d to'g'rimi d bu cho'pcha a deb o'qiladi har doim shunda d a da Dâ deb o'qiladi mana bu tarafiga o'qilishni yozib qo'ydim qarang endi hammasida hamma holatda birinchi harflar keyin ustidagi cho'pcha a o'qiladi keling d birga o'qib ko'ramiz d bu cho'pcha a da x bu cho'pcha a o'qiladi ha t bu cho'pcha a o'qiladi shunda t a o'qiladi bu b cho'pcha a o'qiladi b a и e, l cho'pcha a o'qiladi la endi boshidan o'qib ko'ramiz da ha ta ba la mana o'qilish holatlarini bu tarafga yozib qo'ydim qiynalsangiz mana da ha ta ba la mana bu yoqqa qoida sifatida yozib qo'ydim qarang cho'pcha arab harfi ustida kelar ekan rostdan mana harfni ustida kelyapti hamma holatda birinchi arab harfi keyin cho'pcha a deb o'qiladi mana o'qiganimizdek birinchi d ni o'qidik d a da ha ta ba la deb o'qidik bu teskari o'qilmaydi ya'niki birinchi ani o'qib ad bu holatda bunaqasiga o'qimaymiz a d deb o'qib qo'ymaymiz birinchi mana qoidada yozib qo'ydik birinchi arab harfi keyin cho'pcha deb o'qiladi shunga juda ham e'tibor bering demak birinchi d o'qiladi keyin a tushunarli da ha ta ba la tushunarli demak cho'pcha bugungi o'rgangan narsamiz shu keladigan cho'pcha a harfini berar ekan hamda harflarni ustida kelar ekan birinchi harf keyin cho'pcha a deb o'qilar ekan Xo'p, sizga uy vazifa shunaqa lotin yoki kiril harflaridan 10 ta yozasiz 10 ta yozasizda hamda quyidagi cho'pchani ustiga yozasizda keyin o'qilishni yozib kelasiz shu qoida qanday yozib bergan bo'lsak shu holatda dastlab ko'chirib olasizda keyin 10 ta harf topib ustiga cho'pchalarni qo'yib yozib kelasiz keyingi darsimiz 2 kundan keyin bo'ladi assalomu alaykum aziz dindoshlar ikkinchi darsimizga xush kelibsizlar o'tgan darsimizda esinglarda bo'lsa d harfini ustida masalan quyidagi cho'pcha keladigan bo'lsa da deb o'qilishi yoki bo'lmasa h harfini ostida quyidagi cho'pcha kelsa ha deb o'qilishini o'rgangandik ya'niki quyidagi cho'pcha istalgan harfning ustida kelsa a o'qiladi hamda da ha deb o'qiladi deb tanishgan edik lekin shu cho'pchani ayrim mustasno holatlari bor ya'ni arab tilida ayrim harflar borki o'sha harflarning ustida quyidagi cho'pcha keladigan bo'lsa o o'qiladi ular juda ham ko'p emas sanoqli biz ularni darslarimiz davomida shu harfda o'qiladi bunda a o'qiladi deb aytib o'tamiz misol uchun qarang mana r harfini ustida quyidagi cho'pcha keladigan bo'lsa bu o o'qiladi bu cho'pcha ya'ni ro deb o'qiladi ya'niki biz o'tgan darsimizda nima dedik reni ustida kelsa a o'qiladi ra o'qilishi kerak edi to'g'rimi o'zi a o'qilishi kerak cho'pcha ra deb o'qilishi kerak edi lekin ayrim harflar bor arab tilida shu masalan rni ustida keladigan bo'lsa ro deb o'qilishi kerak bo'ladi demak ayrim harflarni de de ustida nima o'qilar ekan o o'qilar ekan misol uchun yana bitta harf bor arab tilida q harfi ya'niki q ni ustida kelsa bu qo deb o'qiladi q bu cho'pcha nima o'qilar ekan o deb o'qiladi qo deb o'qiladi yoki bo'lmasa buni q ni ustida kelsa qa deb o'qish xato bo'ladi demak shu demak man yerda qo yozib qo'ydim qarang cho'pcha ayrim harflar ustida kelganda o o'qiladi misol uchun mana r harfini aytdim hamda q harfini aytdim ikkita arab tilida ikkita harfda rda va qda o o'qiladi ya'ni ro va qo deb o'qiladi keyingi narsa demak cho'pcha harf ustida kelsa o yoki a deb o'qilar ekan demak tushunarli umumiy qoida shu umumiy qoida bugun ikkita darsni jamlovchi qoidamiz shu quyidagi cho'pcha istalgan harfning ustida kelsa a o'qiladi misol uchun da haga o'xshab lekin ayrim harflar borki o o'qiladi misol uchun ro o degandek endi sizlarda savol tug'ilishi mumkin biz qayerdan bilamiz qaysi payt a o'qiladi qaysi payt o o'qiladi degan savol bo'lsa biz hozir faqat cho'pchani ya'ni bitta ikkita narsalarni o'rganyapmiz bitta ikkita darsdan so'ng to'liq arab tili harflariga o'tamiz o'shanda biz aniq sizga aytib ketamiz bunda a o'qiladi bunda o o'qiladi bu juda oson o'laydigan joyi yo'q ayrim sanoqli harflardagina o o'qiladi uygayi sifatsizga shu ikkinchi darsni yozasiz hamda umumiy xulosani o'ziniz tushunadigan qilib yozib qo'yasiz de demak deysiz quyidagi cho'pcha că... asosan a o'qilar ekan lekin ayrim holatlari bor ekan o o'qilar ekan buni biz keyingi darslarimizda to'liq o'rganamizdeb yozib qo'yasiz assalomu alaykum aziz dindoshlar uchinchi darsimizga xush kelibsizlar bugungi darsimizda quyidagi cho'pcha endi harflarning ostida kelar ekan shuni o'rganamiz ho'p quyidagi cho'pcha arab harflari ostida keladi hamda birinchi arab harfi keyin bu cho'pcha i deb o'qiladi misol uchun qarang mana d i d t i d m i mi x i hi mana bu tarafga yozib qo'ydim demak xulosa shunday quyidagi cho'pcha arab harflari ostida kelar ekan hamda birinchi arab harfi keyin cho'pcha i deb o'qilar kanan yani boshidan o'qib ko'ramiz di ti mi xi mana bu tarafga qoida sifatida ham yozib qo'ydim qoida cho'pcha arab harflari tagida keladi birinchi arab harfi keyin cho'pcha i deb o'qiladi hozir yana o'qib ko'ramiz mana di ti mi xi shu holatda o'qiyverasiz esingizda bo'lsa cho'pcha o'tgan darsimizda qayerda kelgan edi harflarning ustida kelgan edi unda nima deb o'qilaredi a deb o'qilardi yoki bo'lmasa o deb o'qilardi demak cho'pcha arab harflarining ostida ham kelishi mumkin ekan ho'p sizga uy vazifa nima bo'ladi uy vazifa o'zingizga yoqqan yana o'nta harf yozasiz hamda quyidagi cho'pchani tagiga qo'yib xuddi shu holatda ko'rsatib berganimdek o'nta harfga yozib kelasiz birinchi navbatda albatta leksiyani ko'chirib olasiz endi qarang man sizga hozir bitta savol beraman kun savoli sifatida agar siz uchta darsimizni yaxshi o'zlashtirgan bo'lsangiz bu savolni qiyinchiliksiz topa olasiz demak qo'shimcha savolga o'tamiz savol quyida man bitta harf yozdim hamda ustiga bitta belgi qo'ydim qarang qanday o'qiladi deb yozib qo'ydim masalan r harfini yozdimda ustiga ke, keyin quyidagi cho'pchani qo'ydim hamda to'rtta variant qo'ydim a variantga ra deb o'qiladi deb yozdim b variantga ar deb o'qiladi deb yozdim s variantga ro deb o'qiladi deb yozdim d variantga esa or deb o'qiladi deb yozdim siz agar uchta darsni yaxshi o'zlashtirgan bo'lsangiz buning savolning bu, bu savolning javobini juda oson topa olasiz javobini esa videosida yozib qoldiring shunga qarab man sizni qanchalik darajada o'zlashtirayotgan ekanligingizni bilib olaman keyingi darsimiz ikki kundan keyin yana shu o'z vaqtida bo'ladi